O'zbekiston Respublikasi tovar xom ashyo birjasi a'zosi bo'lmoqchimisiz? Brokerlik idorasi birja a'zosi bo'lib, mijozning topshirig'iga asosan uning hisobidan birja bitimlarini tuzish imkoniyatiga egadir. Faqatgina yuridik shaxslargina birjada birja a'zosi sifatida akkreditatsiyadan o'tkazilishi mumkin. Buning uchun dastlab birjaning akret.uzex.uz onlayn tizimida elektron raqamli imzodan foydalangan holda ro'yxatdan o'tishingiz va shakllangan namunaviy hujjatlarni tasdiqlab, tizimga qayta kiritish hamda birjaga yuborish talab etiladi. Birjaning mas'ul xodimi qisqa muddat ichida yuborilgan hujjatlarni talablarga mos kelishini ko'zdan kechiradi va xatoliklar mavjud bo'lgan taqdirda talabgorga ularni qayta yuboradi. Barcha kamchiliklar bartaraf etilgandan so'ng, nomzodning murojaati birja boshqaruvining navbatdagi yig'ilishida ko'rib chiqish uchun kiritiladi. Elektron raqamli imzoga ega bo'lmagan talabgorlar belgilangan tartibdagi hujjatlarni to'ldirib, birjaning filiali yoki savdo maydonchasiga taqdim etishlari kerak bo'ladi. Diqqat! Talabgor taqdim etgan hujjatlar to'plamidagi ma'lumotlarning ishonchliligi uchun mas'uldir. Birja a'zoligi uchun akkreditatsiyadan o'tish uchun treyderning avtomatlashtirilgan ish joyi hamda elektron birja savdosi tizimiga kirish uchun belgilangan to'lovni amalga oshirish zarur. Talabgor birja a'zosi sifatida ro'yxatdan o'tgandan so'ng har bir ishchi treyderga keyinchalik birja savdolarining elektron tizimiga kirish imkonini beruvchi imtihonini topshirish uchun individual login va parol taqdim etiladi. Diqqat! Treyderlarning login va parollari maxfiy ma'lumot hisoblanadi. Birja a'zosiga akkreditatsiya natijasiga ko'ra quyidagi imkoniyatlar taqdim etiladi. 1. Avtomatlashtirilgan ish joyi. 2. Korporativ elektron manzil va shaxsiy kabinet. 3. Birja savdolarida erkin ishtirok etish, birja kelishuvlarini tuzish va cheklanmagan miqdorda mijozlarga xizmat ko'rsatish. Diqqat! Ushbu jarayonlar o'z nomidan va o'z hisobidan birja kelishuvlarini tuzuvchi dilerlarni akkreditatsiyasi uchun ham amal qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.